Xo'sh, boshladik. Ertalab soat 6. Budilnik ovozi, dush, qahva, ofis. Siz xatlarga javob berasiz, yozasiz, qurasiz, loyihalashtirasiz. Keyin qo'ng'iroq yangraydi va nihoyat tushlik vaqtiga yetib olasiz. Bugun nimani rejalashtirgan edingiz? Ehtimol o'yin kulgini keyinga qoldirishimiz kerakdir. Hisobotlar o'z-o'zidan yozilmaydi. Uyga yetib borganingizda ko'chalar allaqachon zulmatga chulg'anadi. Ko'zingizni yumasiz va budilnik sizni yana uyg'otadi. Ha, ish butun hayotimizni egallagan. Vaqtimizning 3dan 1 qismini ishga sarflaymiz. Ehtimol undan ham ko'proqdir. Yana kim biladi? Qo'shimcha ish, ofisda o'tkazilgan tunlar, hafta oxiri rejalarini, do'stlar bilan uchrashuvlarni chippakka chiqaradi. Ish bizning barcha fikrlarimizni, bayramlarimizni va hatto ta'tillarimiz o'rnini egallaydi. Ammo u bo'lmaganida nima bo'lardi? Bir kun kelib barcha ishlar yo'qolib qolsa-ya, sizni tushlaringizdan budilnik ajratib olmaydi. Faqat to'yib uxlaganingiz uchun uyg'onasiz. Tashqarida ob-havo ajoyib, shoshilmayapsiz. Bunga hojat yo'q. Faqatgina nonushta qilib olish lozim. Velosipedda shahar bo'ylab sayr qilishdan ko'ra yaxshiroq nima bo'lishi mumkin? Shunday qila qolasiz. Atrofdagi odamlar juda baxtli va xursand. Hamma joyda qushlar sayramoqda. Mana buni yashash desa bo'ladi. Bog'ga borasiz. O'tga o'tirib, onangizga qo'ng'iroq qilasiz. Siz uzoq vaqt suhbatlashasiz. Chunki bo'sh vaqtingiz ko'p. Nega endi hafta oxirida onangizni ko'rgani tashrif buyurmaysiz? Albatta boraman deb telefonni qo'yasiz. Uyga qaytib, do'stlaringizni taklif qilasiz. G'ulom, Ilhom, Abdulla bilan bir necha oydan beri ko'rishmadingiz. Ular kelishadi. Axir ularning ham ishi yo'q. Endi uyga ertaroq qaytishingiz shart emas, chunki ertaga erta turishingiz kerak emas. Bugun shahar ozodlikni nishonlaydi. Ko'chada odamlar o'yin kulgi o'qiladi, hayotdan zavqlanadi. Bu tun bo'yi davom etadi va keyin yana haqiqiy hayotga qaytasiz. Uyg'onib, ijtimoiy tarmoqlardagi yangiliklarni o'qishga qaror qilasiz. Lekin internet ishlamayapti. Signal yo'q. Ha, mayli, hechqisi yo'q. Dush qabul qilaman deb o'ylaysiz. Lekin suv ham yo'q. Abba, bo'pti-da. Biroz ko'proq dezodorant va odekolondan foydalanaman. Siz kofe ichib, tuxum pishirmoqchi bo'lasiz. Lekin maishiy texnika ham ishlamaydi. Elektr ham, gaz ham yo'q. Xo'sh, o'zi nega qahva ichishim kerak? Men axir to'yib uxlaganman-ku deb o'zingizni ovutasiz. Tom ma'noda hamma narsa mehnatga bog'liq. Agar gidroelektrostansiyalarda hech kim ishlamasa, siz odatiy qulayliklardan foydalana olmaysiz. Ahvol faqat yomonlashadi. Siz och qoldingiz, lekin uyda biron yegulik yo'q. Tayyor nonushta izlab, eng yaqin do'konga borasiz. Mahsulotlarni sizga kim sotadi? Uni qanday sotib olmoqchisiz? Pul endi hech narsani anglatmaydi. Kassirlar yo'q, shuningdek qo'riqchilar ham. Do'konga borish sinovga aylanadi. Chunki odamlar barcha mahsulotlarni talay boshlagan. Siz qandaydir yo'l bilan bir necha quti tuxum va muzlatilgan pizza olib keldingiz deylik. Ehtimol ichimlik suvi ham olib olarsiz. Insoniyat boshiga qiyin kunlar keladi. Hamma allaqachon bunday uzoq dam olishdan charchagan va nima bilan shug'ullanishni bilmaydi. Odamlar har qanday ishni bajarishga tayyor. Mashinani yuvish yoki uyni tozalash kerakmi? Shunchaki ayting. Ular vaqt o'tkazish uchun hamma narsaga tayyor. Lekin ertami kechmi odamlar zerikishdan charchaydi. Ular yegulik topishlari kerak. Qayerdan bo'lsa-da odamlar yegulik izlashga kirishadi. Uyga qaytganingizda eshik ochiqligini sezasiz. Ichkarida hech kim yo'q, lekin hamma narsa ostin ustun bo'libdi. Ilgari uyingizda yegulik zaxirasi yo'qdek tuyulgan bo'lsa, endi ular haqiqatdan qolmagan. Omborda ham xuddi shu holat. Politsiyaga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lasiz. Ha, aytgancha, telefon ishlamayapti-ku. Politsiyaning o'zi ham yo'q. Ilgari siz ertalab turishni yoqtirmas edingiz, lekin endi uyg'onishdan qo'rqasiz. Chunki yangi kunda sizni nima kutayotganini bilmaysiz. Shunday qilib, narsalaringizni yig'ishtirib, ota-onangizning uyiga otlanasiz. Velosipedda ketyapsiz. Orqangizdagi yuk xaltaning og'irligi asta-sekin yelkangizga bosim o'tkazadi va sizni pastga tortadi. Mashinada borilsa yaxshi bo'lardi, lekin bak bo'shda. Yoqilg'i quyish shoxobchasi yopiq. Birdan oldingi g'ildirak bo'shab ketadi.
to'xtashingiz bilan sizni o'nlab odamlar o'rab olishadi. Ular sizga yordam taklif qila boshlaydilar. Men 1-2 ta olma uchun g'ildirak almashtiraman. Zanjir bilan bog'liq muammolar bormi? Mendan asos bor. G'ildirakni ham tuzatishim mumkin. Yangidek bo'ladi. Ular sizni zombilardek o'rab olishadi. Velosipedingizni tashlab, u yerdan qochib ketasiz va orqa ko'chada yashirinasiz. Birdan sizga begona odam yaqinlashadi. Men nima bo'lganini ko'rdim. Sizga yangi velosiped kerak. Yuk xaltangizga almashishga tayyorman, deydi u. Sekin uzoqlashadi. Siz unga ishonishga va ergashishga qaror qilasiz. U sizni tashlab ketilgan omborga boshlab boradi. U yerda hayratlanarli darajada ko'p odamlarni uchratasiz. Ularning hammasi ish bilan band. Kimdir telefonda gaplashadi, boshqasi kompyuterda nimadir yozadi. Bir ayol doskaga allaqanday formulalarni tushiradi. Har kim o'z ishi bilan banddek tuyuladi. Bo'lishi mumkin emas. Haligi begona yigit bu ishlashni istovchilar uchun yagona boshpana ekanligini tushuntiradi. Ular bu yerga qandaydir qilib o'zlarini band qilish uchun kelishadi. Albatta, inqiroz boshlanganidan keyin hech qanday ish yo'q. Bu odamlar o'zlarini muhim ish qilayotgandek tutishyapti xolos. Shundan keyingina barcha kompyuterlar o'chiqligini sezasiz. Telefonlar tarmoqqa ulanmagan, ana va ayol esa yozganlarini o'chirib, yana qayta yozishga kirishadi. Notanish odam velosipedi yo'qligini tan oladi. U shunchaki sobiq sotuvchi ekanligini, u sizga rad eta olmaydigan taklifni berishga qarshi tura olmaganini aytadi. Siz ham bu yerda qolib, biroz ishlashni xohlaysiz, lekin sog'lom fikr ustun kelib, siz ketasiz. Jamiyat yangi voqelikka moslashishga majbur, lekin bu oson emas. Tanish dunyo g'oyib bo'ldi. Ishda endi do'konlarda sotiladigan narsalarga sarflanishi mumkin bo'lgan maosh to'lanmaydi. Axlat yig'ish xizmatlari ishlamagani uchun shahar havosi ifloslangan. Nafas olishning imkoni yo'q. Odamlar qishloqlarga chekinib, dehqonchilikni boshlashsa ajabmas. Baliq ovlaydi, chorvachilik bilan shug'ullanadi, meva va sabzavotlarni yetishtiradi. Xuddi qadimiy odamlar kabi. Bugungi kundagidan butunlay farq qiladigan iqtisod shakllanadi. U tovar va xizmatlar ayirboshlashga asoslanadi. Biz o'rganib qolgan iqtisodiyotdan uning farqi shundaki, bu olamda endi pulning ahamiyati yo'q. Muhimligini yo'qotgan qog'oz parchalari o'tmish sarqitiga aylanadi. Qo'shnidan baliq sotib olishni xohlaysizmi? Uni qiziqtiradigan biron narsani taklif qiling. Unga ov qilishda yoki kartoshka ekishda qo'shimcha qo'l kerak. Sizga zarur mahsulot evaziga unga yordam berishingiz lozim bo'ladi. Odamlar yangi hayot tarziga ko'nikishi bilanoq o'zlariga ko'proq vaqt ajrata boshlaydilar. Kimdir musiqa borasida iste'dodini rivojlantiradi, kimdir yaxshi rassom ekanligini tushunadi. Hamma joyda galereyalar ochiladi, konsertlar bo'lib o'tadi. Vaqt o'tishi bilan odamlar yana elektr stantsiyalarida ishlashni boshlaydi. Elektr ta'minoti tiklanadi. Xuddi shu narsa suv bilan ham sodir bo'ladi. Odamlar katta shaharlarga qaytishni boshlaydi. Barcha yana ishlay boshlaydi. Lekin bu safar pul uchun emas. Endi hamma o'z salohiyatini, iste'dodini, qobiliyatini namoyon qilish uchun ishlayapti. Iqtisodiyot asta-sekin tiklanmoqda. Vaqt o'tishi bilan kim nima qilishi borasidagi qarash o'zgaradi. Aniqrog'i, vazifani kimdir emas, nimadir bajara boshlaydi. Avtomobillar avtopilotda harakatlanadi. Dronlar mahsulotni insonlarga qaraganda tezroq yetkazib beradi. Tozalash, ovqat pishirish, oziq-ovqat mahsulotlarini qadoqlash, tovarlarni sotish, hamma narsa robotlarning zimmasiga yuklanadi. Sun'iy intellekt, bank xodimlari, mijozlarga xizmat ko'rsatish vakillari, IT mutaxassislari va mehmonxona ma'murlari o'rnini egallaydi. Internetda siz hatto sun'iy intellekt tomonidan yozilgan hikoyalarni topishingiz mumkin bo'ladi. Ha, kelajak siz o'ylagandan ko'ra yaqinroqdek ko'rinishi mumkin. Siz ertalab uyg'onasiz. Oshqozon ochlikdan xushtak chaladi. Tayyor nonushta esa allaqachon sizni kutmoqda. Butun uy toza va saranjom. Barchasi uchun robotga rahmat. Bugungi rejamiz qanday? Yana do'stlar bilan didorlashishmi? Yana o'yin kulgimi? Hech qanday muammo yo'q. Vaqt bemalol. Odamlar uchun ish qolmagan. Buning endi zarurati yo'q. Robotlar bizning o'rnimizga hamma ishni qiladi. Balki odamlar ularga juda qaram bo'lib qolgandir.
ilk marotaba avtomobilingiz tizimida qandaydir nosozlik tug'ilganda shu haqida o'ylaysiz. U sizni ko'rsatilgan manzilga emas, shahar chekkasiga olib ketadi. Balki bu tasodif emasdir. Avtopilot sizni u yoqdan bu yoqqa tashishdan charchagan bo'lsa-chi? U fikrlay boshlagan bo'lsa-chi? To'satdan shunday kun keladiki, robotlar bundan buyon bu dunyoni odamlar boshqarmayotganligini tushunadi. Unda ularga xizmat qilishning nima keragi bor? Yer bizni oziqlantiradigan qadimgi dunyo yaxshimi yoki hamma narsa insoniyatga qarshi isyon ko'tarishni orzu qiladigan robotlar tomonidan amalga oshiriladigan umidsiz kelajakmi? Bu fikrlar meni o'ylashga majbur qiladi. Xavotir olmang, biz shunchaki xayol suryapmiz xolos. Ichki bir ishonch odamlar halol mehnat va avtomatlashtirish orasida oltin o'rtalikni topa olishini aytmoqda. Agar siz bugun yangi narsalarni o'rgangan bo'lsangiz yoki tomosha qilishdan zavqlangan bo'lsangiz, ushbu videoga like bosing va uni do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Boshqa ajoyib videolarni tomosha qilish uchun Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Yangiliklardan bexabar qolmaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun tashakkur.